Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Sahifamizga xush kelibsiz. Avvalgi darsimizda biz ro'yxatlar bilan ishlashni o'rgandik. Demak, ro'yxat yaratish, uning ichidagi demak elementlarga murojaat qilish, yangi elementlar qo'shish, elementlarni olib tashlash va hokazo turli xil amallarni ko'rdik. Bugun demak mana shu ro'yxatlar bilan ishlashni davom etamiz. Mana bu chap tarafga e'tibor bering, men hozir demak cars degan ro'yxat yaratdim. Mana cars deylik. Ichida demak turli xil mashinalarning demak modelini kiritdim. Bugun birinchi ko'radigan narsamiz qanday qilib ro'yxatni alifbo ketma-ketligida taxlash. Ya'ni bu yerda ingliz alifbosi, demak A dan Z gacha harflar bor, A B C D va hokazo. Demak, ro'yxatni biz mana shu ketma-ketligida taxlash uchun sort degan metoddan foydalanamiz. Demak, cars deymiz, nuqta, sort desak, demak mana shu metod hozir bizni ro'yxatimizni taxlab beradi. Ana endi men qaytadan demak, cars desam, ro'yxatni chiqarsam, ko'rib turibsiz, endi birinchi o'ringa Audi, ya'ni A harfidan boshlangan Audi tushdi, ikkinchi o'ringa, demak, B harfidan boshlangan, demak, BMW tushdi va hokazo. Demak, bu endi ro'yxat alifbo ketma-ketligida taxlandi. Bu yerda bir narsaga e'tibor qaratishimiz kerak, katta harflar va kichik harflar ketma-ketligi turlicha bo'ladi. Demak, odatda katta harflar kichik harflardan avval keladi. Agar men mana shu yerda, demak, ro'yxatimizda B harfini katta bilan yozganimda edim. Masalan, mana BMW deb B harfini katta bilan yozdim. Xo'p, mana boshqatdan mana bu yerda, demak, cars degan ro'yxatni chiqaraylik. Mana B harfi katta bilan yozildi. Agar men endi mana shu ro'yxatni sort, ya'ni taxlasam, mana cars sort deymanda, qaytadan ro'yxatni chiqarsam, e'tibor bering, BMW mashinasi birinchi o'ringa tushib qoldi. Sababi bu yerda B harfi katta harfdan bo'lgani uchun kichkina A harfidan avval keladi. Shuning uchun ro'yxatlar bilan ishlaganda odatda o'sha esingizda bo'lsa, biz string ustida turli xil amallarni ko'rgan edik, turli metodlarni ko'rgan edik. Demak, upper, lower yoki bo'lmasam, demak, title kabi metodlarni ko'rgan edik. Mana shu metodlar yordamida ro'yxat ichidagi so'zlarni, matnlarni bitta ko'rinishga keltirib olishga harakat qilishimiz kerak. Ana undan keyin, demak, sort funksiyasidan foydalansak, demak, maqsadga muvofiq bo'ladi. Endi ba'zida misol uchun bizdan talab qilinishi mumkin ro'yxatni teskarisiga, ya'ni A harfidan Z harfiga qarab emas, balki Z harfidan A harfiga qarab taxlash talab qilinishi mumkin. Buning uchun mana yana boshqa ro'yxatimizni yaratib olaylik. Mana cars degan ro'yxat qiladigan ishimiz, demak, endi cars deymiz, sort, demak, sortirovka qilish. Mana endi sortni ichida biz bitta argument kiritamiz. Odatda turli metodlar va funksiyalarni ichiga qo'shimcha argumentlar kiritishimiz mumkin. Bu yerda demak reverse degan argument bor, barobar deymizda true deymiz. Demak reverse degani ingliz tilida teskarisiga degani, demak teskari tartibda taxlagin deyapmiz. Mana hozir endi cars degan ro'yxatimizni ko'rsak, mana Volvo mashinasi birinchi o'ringa tushdi, undan keyin Tesla, Mercedes va hokazo bo'lib, mana Audi endi ro'yxatni oxirida turibdi. Xo'p, ba'zida bizdan asl ro'yxatga tegmagan holda tartiblangan ro'yxatni chiqarish talab qilinishi mumkin. Misol uchun mana bu yerda e'tibor bering, bizni demak cars degan ro'yxatimiz, mana bu ichida demak mashinalar turibdi. BMW, Mercedes, Volvo. Hozir bu ro'yxat taxlanmagan. Xo'p, keling mana shu ro'yxatga tegmagan holda, ya'ni asl ro'yxatga tegmagan holda, lekin konsolga biz tartiblangan ro'yxatni chiqaramiz. Buning uchun biz sorted funksiyasidan foydalanamiz. Demak, sorted deymiz va uni ichida mana shu demak ro'yxatni nomini kiritamiz. Mana hozir mana bunday qilib, mana print desak, demak print sorted cars deymiz. Agar buni biz hozir konsolga chiqarsak, ko'rib turibsiz, mana Audi, BMW, General Motors bo'lib taxlangan holatda konsolga chiqdi. Lekin asl ro'yxatning ichidagi qiymatlarga qarasak, mana bu yerda yuqorida ham ko'rishimiz mumkin, asl ro'yxat o'zgargani yo'q. Pastga ham chiqaradigan bo'lsak, asl ro'yxatni, demak asl ro'yxatning ichidagi demak qiymatlar ketma-ketligi o'zgarmadi. Demak, mana bu sorted funksiyasi yordamida biz demak asl ro'yxatga tegmagan holda ro'yxatni elementlarini tartiblangan holatda chiqarishimiz mumkin. Sortedni ishlatganimizda ham biz bu yerda demak yuqoridagi kabi reverse argumentidan foydalanishimiz mumkin. Buning uchun avval biz ro'yxatni nomini beramiz. Mana cars dedik, virgul deymizda, endi reverse barobar true deymiz. Mana endi biz chiqarsak, ko'rib turibsiz, ro'yxatimiz teskari, ya'ni alifboning teskari tartibida konsolga chiqdi. Va yana bir marta ahamiyat bering, bizning asl ro'yxatimizning ichidagi qiymatlar o'zgargani yo'q, qiymatlarning ketma-ketligi ham o'zgargani yo'q.
Demek yukarıdaki funksiyonu, demek bana bu funksiyonu ham ve sort metodunu ham sonlarga ham kullanışımız mümkün. Mana misal üçün bana bunda sonlar yaratayalik. Mana sonlar deyimizde 12, 45, 23, 56, 998, misal üçün 2. Keling manfiy qiymatlar ham beraylik. Misal üçün minus 5, minus 7.2 deb mana shunda mana ro'yxat yaratdik. Sonlar degan ro'yxat yaratdik. Demak, sorted yordamida misol uchun sorted deb sonlar desak, mana bunu endi print qilib konsolga chiqarsak, mana print sonlar mana ko'rib turibsiz, endi kichikdan qarab kattaga taxlangan holatda chiqdi. Minus 7.2, minus 5, 1, 12, 23 va hokazo bo'lib chiqdi. Bunda demak, asosiy o'zimizning sonlarimizga ichidagi tartib o'zgargani yo'q. Mana bu sonlarni ham o'zgartirish uchun yuqoridagi sort metodidan foydalanamiz. Demak, sort deymizda mana xolosni ochib yopamiz. Mana endi sonlarni chiqaradigan bo'lsak, mana sonlarimiz endi ichidagi qiymatlar ham taxlangan holatda chiqib keldi. Demak, shu kabi misol uchun reverse dan ham foydalanishimiz mumkin. Misol uchun reverse barobar true deymiz. Mana endi sonlarni chiqaradigan bo'lsak, ko'rib turibsiz, sonlar endi teskari taxlandi. Demak, kattadan kichikka qarab taxlangan holatda chiqdi. Demak, mana bu sort metodini ham, mana bu sorted funksiyasini ham bu sonli ro'yxatlarga ham qo'llashimiz mumkin ekan. Xo'p, mana endi keling ro'yxatni ortidan boshlab chiqarishni ko'raylik. Bu nima degani? Misol uchun mana bizni ro'yxatimiz turibdi. Mana cars degan ro'yxatimiz turibdi. Keling, mana shu ro'yxatni olamizda aylantirib qo'yamiz. Ya'ni hozir bu yerda birinchi BMW turibdi, keyin Mercedes, keyin Volvo turibdi. Keling, shuni olamizda teskarisiga qilib qo'yamiz. Birinchi Audi chiqadi, keyin Tesla va hokazo ketma-ketligini o'zgartirib qo'yamiz. Buning uchun biz, demak, cars deymizda reverse funksiyasidan foydalanamiz. Mana reverse funksiyasini foydalansak, yuqorida e'tibor bering, endi ro'yxatimizni ichidagi qiymatlarni o'rni almashib qoldi, teskarisiga bo'lib qoldi. Agar men hozir buni chiqaradigan bo'lsam, konsolga e'tibor bering, mana bu yerda BMW boshida edi, endi BMW oxirida turibdi. Mercedes, bu yerda Audi, demak, ro'yxatni bosh turibdi. Asl ro'yxatni ichida esa Audi oxirida edi. Demak, yuqoridagi reverse metodi yordamida biz ro'yxatni, demak, aylantirishimiz mumkin ekan. Xo'p, endi keling bir narsa ko'raylik, qanday qilib ro'yxatni uzunligini o'lchash mumkin. Masalan, ro'yxatning ichida bir nechta elementlar bor. Buning uchun biz len funksiyasidan foydalanamiz. Len funksiyasi, demak, ingliz tilidagi length, uzunlik degan so'zdan olingan. Demak, len deymizda ro'yxatni nomini beramiz. Bersak, mana 6 deb chiqaryapti. Demak, mana bu cars degan ro'yxatimizning ichida, demak, cars deylik, ichida 6 ta element bor ekan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ta element. Yoki bo'lmasam, mana sonlar deylik, mana len sonlar deymiz. Len sonlarning ichida 8 ta qiymat bor ekan. Mana hozir sonlarni ham konsolga chiqarsak, ko'rib turibsiz, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ta elementi bor ekan. Demak, odatda biz mana shu len degan funksiyadan sonlarni, demak, ro'yxatlarni uzunligini chiqarish uchun foydalanamiz. Uni biror bir misol uchun mana uzunlik degan o'zgaruvchi yaratib, uzunlik barobar deb bunday qilib berib qo'ysak, mana yuqorida uzunlik degan integer qiymat paydo bo'ldi. Demak, uzunligi 8 ga teng. Demak, mana shunday qilib ham foydalanishimiz mumkin ekan. Keyingi ko'radigan narsamiz, demak, range funksiyasi, demak, range funksiyasi. Odatda range funksiyasi ma'lum bir oraliqdagi sonlarni qaytaradi. Misol uchun deylik, bizga 0 dan 10 gacha bo'lgan sonlar kerak. 0 dan 10 gacha bo'lgan sonlar kerak. Biz mana shu range funksiyasidan foydalanishimiz mumkin. Lekin endi bu range degan funksiyadan hosil bo'lgan sonlarni ro'yxatga o'tkazish uchun buni hammasini, demak, qavs ichiga olamizda, demak, list deymiz. Avvalo ana endi qavsning ichida range 0 dan 10 gacha deymiz. Bu yerda, demak, birinchi nima bo'ladi? Range funksiyasi 0 dan 10 gacha bo'lgan sonlarni shakllantiradi va undan keyin mana shu shakllantirilgan sonlarni ro'yxatga o'tkazadi, list deymiz. Keling, misol uchun mana buni endi biz sonlar deymizda, demak, yuqoridagi sonlarning o'rniga mana bu yangi ro'yxatni yuklaymiz. Hozir men enterni bossam, mana yuqorida sonlar degan ro'yxat paydo bo'ldi. Buni ichida esa e'tibor bering, 0, 1, 2, 3, 4, 5 bo'lib 9 gacha sonlar paydo bo'ldi. Demak, bu yerda biz range'dan foydalanganimizda e'tibor berishimiz kerak bo'lgan narsa, mana bu ikkinchi indeksimiz, demak, 10 degan bo'lsak, 10 gacha sonlar kiradi, 10 ni o'zi kirmaydi. Xuddi shu kabi, agar men hozir list deb, misol uchun yana bir marta range desamda, misol uchun deylik 21 dan
30 geçe desem, hani 21'den 30 geçe bugün sonlarını çıkarken, röyhatını tüzgün desem, ha, bana etap verin, bu röyhatın içinde 21, 22, 23 bulup, 30 yok. Yani 29 geçe baradı, 30 yok. Eğer bizge misal için 30 ham kerek bulsa, bana bir de 31 de yazışımız gerek. 21'den 31 geçe de yazışsak, hani en de röyhat etap verin, 21'den 30 geçe bugün sonlar kirdi. Demek yukarıdaki sonlarını ham, misal için barabar de, list, range de, 0'dan 10 geçe, 10 ham kirsin deyken bulsak, onda 11 de yazışımız gerek buladı. Bana endi sonlarını çıkarsak, ekranga 0'dan 10 geçe bo'lgan sonlar kirdi. Eğer bizge 1'dan 10 geçe bo'lgan sonlar kerek bo'lsa, mana bu yerda demek 0 o'rniga 1 yozamiz xolos. Demek 1 yozamizda, mana enterni bosamiz. Yani endi sonlarını çıkarsak, 1'dan 10 geçe bo'lgan sonlar ro'yxati paydo bo'ldi. Range funksiyasi bilan foydalanganda, range funksiyasidan foydalanganda biz qadamni ham berishimiz mumkin. Misol uchun mana deylik, mana toq sonlar degan funksiya yaratdik. Toq sonlar deymizda, toq sonlar degan ro'yxat yaratdik. Demek aytamiz list range deymizda, demek 1'dan boshlab deylik misol uchun 10 geçe bo'lgan yoki 20 geçe bo'lgan toq sonlarni chiqarmoqchimiz. Demek buning uchun qadamni 2 olamiz. Xo'p, bu yerda nima bo'ladi? 1'dan 20 geçe 2 qadam bilan sonlarni olgan dedik. Agar biz hozir mana shuni print qilib ekranga chiqaradigan bo'lsak, mana toq sonlar deydigan bo'lsak, e'tibor bering 1 3 5 7 va hokazo. Demak, 2 qadam bilan mana bu yerda biz qadamni ko'rsatgan edik. 2 qadam bilan sonlar ro'yxati paydo bo'ldi. Xuddi shu kabi biz misol uchun juft sonlar deyishimiz mumkin. Mana juft sonlar deylikda barobar list range deymizda. Mana endi 0 dan 20 gacha 2 qadam bilan oladigan bo'lsak, mana endi juft sonlarni chiqaradigan bo'lsak, e'tibor bering 0 2, 4, 6, 8 va hokazo bo'lib, endi qadam 2 qadam bilan 0 dan 20 gacha bo'lgan sonlar chiqib keldi. Demak, mana shu kabi biz qadamni ham berishimiz mumkin ekan. Misol uchun biz sonlar yana bitta o'zgaruvchi yarataylik. Misol uchun sanash deymizda barobar deymiz. Misol uchun list range 0 dan 101 gacha, demak 100 gacha bo'lsin-da. 10 qadam bilan sanamoqchimiz. Chiqaramiz. Misol uchun print sanash deymiz. Demak, sanamoqchimiz. Mana 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70 va hokazo bo'lib 100 gacha bo'lgan sonlar chiqib keldi. Endi mana shu sonlarning ustida, demak, misol uchun mana sonlar degan o'zgaruvchimiz bor, ro'yxatimiz bor yoki bo'lmasa mana toq sonlar, misol uchun toq sonlar degan ro'yxatimiz bor. Oddiy aritmetik amallar bajarishimiz mumkin. Misol uchun mana shu ro'yxat ichidagi maksimum qiymatni topmoqchimiz. Deylik, misol uchun max qiymat barobar deymizda max funksiyasidan foydalanamiz. Demak, max funksiyasi ichida mana bu, demak, misol uchun toq sonlar degan o'zgaruvchini beramiz. Agar endi men max qiymatni chiqaradigan bo'lsam, ekranga ko'rib turibsiz 19 ga teng deyapti. Demak, mana bu ro'yxat ichidagi eng katta qiymat 19 ekan. Xo'p, keling bitta misol ko'raylik. Mana chap tarafda men narxlar degan bitta o'zgaruvchi yaratdim. Demak, bu ro'yxat, ro'yxatning ichida bir nechta qiymatlar bor. Xo'p, mana narxlarni chiqaramiz. Print narxlar deylik. Demak, mana bu bizni narxlar degan ro'yxatimizning ichidagi qiymatlar. Xo'p, mana shu qiymatlarning ichidan keling, misol uchun minimum topamiz. Minimum narxlar deymiz. Demak, bu yerda biz yangi funksiya min funksiyasidan foydalandik. Minimum so'zidan olingan. Chiqarsak, mana 5600 deyapti. Max funksiyasidan foydalanamiz, yuqorida aytganimizdek maksimum qiymat topmoqchimiz. Max narxlar desek, mana maksimum qiymat topdi. Va yana bitta funksiya sum. Demak, SUM deb yoziladi, summa, ya'ni yig'indisini topmoqchimiz. Keling, sum deymizda narxlar deymiz. Mana endi yozsak, mana bu qiymatlarni, demak, yig'indisini chiqarib berdi. Xuddi shu kabi mana bu yerda e'tibor bering, oddiy bir dastur yozganman. Mana arzon, eng arzon qiymatni topmoqchimiz, minimum narxlar. Qimmat, eng qimmat qiymatni topmoqchimiz, narxlarni jami, demak summa. Endi mana buni biz chap tarafda matn qilib konsulga chiqarsak, demak eng arzon narx 5600, eng qimmati 32874, jami 116164 degan, demak matn konsulga chiqib keldi. Xo'p, endi yana bir narsa, keling ro'yxatni kesishni ko'ramiz. Misol uchun biz avvalgi safar mana cars degan o'zgaruvchi mana yaratganmiz. Mana shuning ichidan biror bir elementni chaqirmoqchi bo'lsak, odatda o'sha elementni indeksi bo'yicha murojaat qilar edik. Misol uchun mana print cars 0 desam, 0-element, ya'ni BMW ning qiymatini chiqarib berdi.
yoki bo'lmasam print cars deymanda tor deyman. 4-chi element misol uchun Tesla bo'lib qiyma chiqdi. Lekin ba'zida bizga ro'yxatning ichidan bitta-ikkita element emas, ma'lum bir qismini ajratib olish talab qilinishi mumkin. Misol uchun keling, mana shu mashinalarning ichidan boshidan o'rtasigacha misol uchun 3 mashinani ajratib olmoqchimiz. Buning uchun biz indeks birinchi va oxirgi indeksini o'rtasida 2 nuqta bilan beramiz. Demak, 0-chi indeksdan boshlab 3-gacha ajratib olgin deyapmiz. Mana bunday qilib, demak, cars 0-dan 3-gacha mana shuni konsolga chiqargin dedik. Mana ko'rib turibsiz, 0, 1, 2-chi elementlar chiqdi. Bu yerda ham e'tibor bering, yuqoridagi range funksiyasi kabi, demak, oxirgi indeks mana bu yerda 3 deganmiz, 3-chi indeks kirmaydi. Ya'ni ro'yxatni ajratib olganimizda 0, 1, 2 chiqdi, 3 chiqqani yo'q. Demak, mana shu narsa esingizda qolsin. Juda ko'pchilik yo'l qo'yadigan xato mana shu bo'ladi. Keyinchalik ro'yxatlar bilan ishlaganda shu narsa xayolimizdan ko'tarilib ketadi. Shuning uchun albatta konsolga chiqarib bir tekshirib ko'ring qilayotgan ishingizni. Demak, to'g'ri element chiqaryapsizmi yo'qmi bir tekshirib olish uchun mana shu usuldan foydalanishingiz mumkin. Xuddi shu kabi, misol uchun ro'yxatni boshidan emas, o'rtasidan, misol uchun 2-chidan boshlab, deylik 4-chigacha yoki 5-chigacha bo'lgan qiymatlarni chiqarmoqchimiz. Demak, cars 2-dan 5-gacha bo'lgan qiymatlarni chiqargin dedik. Mana chiqdi. Demak, bu yerda Volvo, General Motors, Tesla chiqib keldi. Asl ro'yxatni qaradigan bo'lsak, mana asl ro'yxatimiz mana bu edi. Demak, 2-chi qiymat mana bu. Demak, 0, 1, 2. Demak, 2 Volvo edi, 3 General Motors, 4 Tesla. 5-chi qiymat esa Audi chiqqani yo'q. Demak, biz bu yerda 2-dan 5-gacha degan edik, lekin 5-chi qiymat konsolga chiqmadi. Demak, keskanda mana shu 2-dan 4-gacha ajratib oldi. Misol uchun deylik biz yana qilishimiz mumkin mana cars deylikda misol uchun mana print cars deymizda birinchi qiymatni bermadik. Mana birinchi qiymatni bermadik. Misol uchun 3-gacha deb qo'ydik. Endi nima bo'ladi? Mana bu birinchi qiymatni bermagan bo'lsak, o'z-o'zidan birinchi qiymatni o'rniga 0 qo'yadi-da. Mana chiqarsak 0 1 ikkinchi elementlarni chiqarib beradi. Xuddi shu kabi agar biz oxirgi elementni bermasak, misol uchun mana bu yerda 1 dedik-da. Demak, 1 dedik-da, lekin oxirgi indeksni bermadik. Oxirgi indeksni ko'rsatmadik. Endi nima qiladi? Ro'yxatni oxirgacha kesadi. Demak, 1-dan boshlab oxirgacha ajratib oladi. Mana e'tibor bering, 1-dan boshlab agar biz asl ro'yxatni chiqaradigan bo'lsak, ro'yxatni boshida BMW bordi. BMW ni tashlab ketdi, chunki biz 1-dan boshladik. Demak, birinchisi Mercedes bo'ldi. Mana 1-ni ajratib oldi Mercedes va oxirgacha, oxirgisi Audi edi. Demak, oxirgacha ro'yxatni oxirgacha kesib oldi. Demak, biz agar indeksni birinchi yoki keyingi ikkinchi indeksni bermagan bo'lsak, o'z-o'zidan yoki ro'yxatni boshi yoki ro'yxatni oxiri deb tasavvur qilinadi-da. Demak, mana shu qiymatlarni ajratib olib ko'rsatadi. Xo'p, endi yana bir narsa, keling ro'yxatdan nusxa olishni o'rganaylik. Mana bizda misol uchun mana cars degan ro'yxat bor edi. Xo'p, men nima qilmoqchiman? Mana shu ro'yxatni olmoqchiman-da. Demak, cars degan ro'yxatni olmoqchiman-da. Endi mana shu ro'yxatdan o'zimni, demak, my cars degan ro'yxat yaratmoqchiman. My cars degan ro'yxat yaratmoqchiman va bunga, demak, ana shu carsdan nusxa olmoqchiman boshlanishiga. Demak, boshlanishiga men mana bu cars degan ro'yxatdan nusxa ko'chirib olib, o'zimga, demak, my cars degan boshqa ro'yxat yaratmoqchiman. Mana enterni bosamiz. Xo'p, e'tibor bering, mana bu yerda my cars degan ro'yxat paydo bo'ldi. Keling, demak, print deymizda avvalo cars degan ro'yxatni ichini ko'ramiz. Demak, cars degan ro'yxatni ichida mana bu mashinalar turibdi. Endi keling, print deymizda My cars degan ro'yxatni ko'ramiz. Mana endi my cars degan ro'yxatning ichida ham mana shu mashinalar turibdi. Endi bu endi mening mashinalarim. Keling, mana shu yerdan my cars ichidan ma'lum bir elementlarni olib tashlaymiz. Remove metodidan foydalanamizda biror bir misol uchun Volvo ni olib tashlaymiz. Mana Volvo mashinasini olib tashladik. Olib tashladik. Demak, yana bir marta print my cars deymiz. Xo'p, print my cars e'tibor bering, bu yerda, demak, endi Volvo mashinasi yo'q. Xo'p, keling, endi yana bir narsa qilamiz. Misol uchun my cars deymizda birinchi, demak, birinchida turgan, 0-chida turgan mana bu BMW ni o'rniga boshqa mashina qo'yamiz. Misol uchun BMW ni o'rniga barobar deymizda, misol uchun Lacetti deymiz. Mana Lacetti deymiz. Xo'p, yana bir bora my cars degan ro'yxatni konsolga chiqaramiz. E'tibor bering, mana Lacetti bo'ldi, Mercedes, Volvo yo'q. Xo'p, ro'yxat o'zgardi. Yaxshi, hammasi yaxshi. Endi qarang, asl ro'yxatimiz bor edi, cars degan. Ana shu cars degan ro'yxatni ham chiqaraylik. E'tibor bersangiz, cars degan ro'yxatning ichidagi elementlar ham my cars degan ro'yxatning ichidagi elementlardan bir xil bo'lib qoldi.
Vaholanki biz Kars degan ro'yxatga tegmagan edik. Faqatgina My Kars degan ro'yxatni ishladik, to'g'rimi? Yana bir marta, demak, agar biz Kars'ni chiqarsak, undan keyin esa My Kars'ni chiqarsak, ichidagi elementlar to'g'ri yozaylik, noto'g'ri yozdik. Demak, Kars'ni chiqaramiz, keyin My Kars'ni chiqaramiz. İçindeki elementler bir xil bo'lib qoldi. Hozir men Kars'ni o'zgartiraman. Misol uchun Kars deymanda, append deymanda biror bir element qo'shaman endi. Buni ichiga misol uchun BMW'ni qaytarib qo'shaman. Hop, mana qo'shdim. Mana Kars'ni chiqarsam, e'tibor bering, oxiriga BMW qo'shildi. Agar men My Kars'ni chiqarsam, My Kars'ni oxiriga ham BMW qo'shilib qolyapti. Demak, biz agar My Kars'ga o'zgartirish kiritayotgan bo'lsak, Kars'ga o'zgartirish kiritib qolyapti. Agar Kars degan ro'yxatga o'zgartirish kiritsak, My Kars'ga ham o'zgartirish kiritib qolyapti. Nima bo'ldi bu yerda? Gap shundaki, biz yuqorida mana bunday qilib My Kars barobar Kars deganimizda biz ro'yxatdan nusxa olganimiz yo'q. Biz bitta ro'yxatga ikkita nom berib qo'ydik. Demak, mana bu My Kars ham Kars ham xotiradagi bitta ro'yxat bilan ishlaydigan bo'lib qoldi. Demak, xo'p, unda nusxa olish qanday bo'ladi? Keling, mana bu Kars degan ro'yxatni qaytadan yarataylik. Yuqorida mana bu yerda, demak, mana bu joyni olamiz. Mana. Xo'p. Mana degan Kars degan ro'yxatni boshdan shakllantiraylik. Xo'p, mana endi Kars degan ro'yxat bo'ldi. Keling, mana B ni kichkinadan yozaylik. Mana Kars degan ro'yxatimiz tayyor. Ana endi men My Kars deyman, barobar deymanda Kars deymanda, ana endi nusxa olish uchun mana bu kesish usulidan foydalanamiz. Faqat bu yerda biz boshlang'ich ham oxirgi ham elementlarni berishimiz shart emas. 2 nuqta qo'yib qo'yamiz, bo'ldi. 2 nuqta qo'yib qo'ysak, bu nima degani? Boshidan boshlab oxirgacha hamma elementlarni olganda, mana bu yangi My Kars degan ro'yxatni ichiga joylagan degan komanda bo'ldi. Ana endi men mana bu yerda My Kars desam, mana yangi ro'yxat paydo bo'ldi. Endi men bu ro'yxatdan misol uchun yuqoridagi kabi ma'lum bir elementlarni o'chirib tashlayman. Misol uchun, keling yana boshqatdan BMW ni o'chirib tashlaymiz. Mana endi men My Kars'ni chiqaradigan bo'lsam, bu yerda BMW yo'q. Kars'ni chiqaradigan bo'lsam, bu yerda BMW joyida turibdi. Demak, biz ro'yxatda nusxa olish uchun qanday usuldan foydalanishimiz kerak ekan? Demak, mana bu kesish usuldan foydalanishimiz kerak ekan. Demak, Kars deb qavs, mana bu to'rtburchak qavslarni ochib, ichida 2 nuqta berishimiz kerak. Mana shunda biz My Kars degan ro'yxatni, mana bu Kars degan ro'yxatning ichidagi elementlarni ko'chirib, My Kars'ni ichiga joylagan bo'lar ekanmiz. Demak, nusxa olish mana shunday bo'ladi ekan. Xo'p, keling yana bir yangi narsalar ko'raylik. Oxirgisi bugun ro'yxatni yangi tur bilan tanishamiz. U ham inglizda demak tuple deyiladi. Demak, tuple deyiladi. Tuple nima degani? Bu o'zgarmas ro'yxat degani. Ba'zida dasturlash davomida bizdan o'zgarmas ro'yxat tuzish talab qilinadi. Mana shunda biz tupledan foydalanamiz. Tuple yaratish uchun xuddi ro'yxatni o'ziga o'xshab, faqatgina demak, kvadrat qavslarning o'rniga dumaloq qavslardan foydalanamiz. Misol uchun mana bu yerda aytib bering, men toys degan demak, ro'yxat yaratdim. Bu yerda aytib bering, ro'yxatni boshida demak, to'rtburchak qavs emas, demak, nima qo'ydim? Oddiy qavs qo'ydim. Hozir men mana shuni bajarsam, mana toys degan ro'yxat paydo bo'ldi. Endi misol uchun mana bu ro'yxat ichidagi elementlarni ko'rmoqchiman. Misol uchun 0-chi element deyman, bas minus 1-chi element deyman, ya'ni minus 1 degani esingizda bo'lsa, oxirgi element chiqarib beradi. Lizard deb chiqarib beradi, mana minus 1 chiqarib berdi. Yoki bo'lmasam, yuqoridagi kabi 2-dan 5-gacha bo'lgan elementlarni chiqarib bergin desam, uni ham qilsam bo'ladi. Demak, ro'yxatning ichida ma'lum bir elementlarni ajratib ko'rsatish ham mumkin ekan. Yoki bo'lmasam, toys deymanda, bunday qilib, misol uchun 3-chi elementdan oxirigacha dedim. Mana bunday qildim. Misol 3-dan boshlab oxirigacha elementlarni chiqardim. Bularni hammasini qilishimiz mumkin. Lekin keling biror-bir qiymatni o'zgartirib ko'ramiz. Misol uchun toys deymanda 0-chi element barobar bunday qilamizda, misol uchun teddy deymiz. Ana endi xato berdi. Xatoni o'qisangiz, demak, type error, tuple object does not support item assignment. Demak, bu xatoni agar biz tarjima qilsak, aytayaptiki, tuple degan, ya'ni tuple bu o'zgarmas ro'yxat, o'zgarmas ro'yxatni ichiga yangi qiymat berib bo'lmaydi degan xatoni berdi. Demak, biz mana bu o'zgarmas ro'yxatni, demak, mana toys degan ro'yxatimiz turibdi. Buni o'zgartira olmas ekanmiz. Misol uchun, agar biz yangi element qo'shmoqchi bo'lsak, mana deylik, append yordamida esingizda bo'lsa, mana append bilan men yana bir marta teddy deyman, yangi element qo'shmoqchiman. Bossam aytadiki, yo'q dedi, bunaqangi metod
yo'q deydi. Ya'ni tupul uchun, ya'ni bu o'zgarmas ro'yxatga mana bu append degan metodni qo'llab bo'lmaydi, deyapti. Yoki bo'lmasam men yana bir marta buning ichidan biror bir elementni olib tashlamoqchiman. Remove deb, misol uchun mana bunday deymizda, misol uchun bear deyman. Bear degan elementni o'chirib tashlagan toysni ichidan desam, aytadiki yo'q deydi, mumkin emas deydi. Demak, tupul degan bu tupul demak o'zgarmas ro'yxat, o'zgarmas ro'yxatning ichidan hech narsa olib tashlab bo'lmaydi deb xato beryapti. Demak, mana bu ro'yxatimiz, toys degan ro'yxatimiz boshda biz qiymatlar berib qo'yganmiz, ana endi uning ichidagi qiymatlarni o'zgartirib bo'lmas ekan. Xo'p, deylik biz majburmiz. Nimadir o'z mana shu ro'yxatni o'zgartirishimiz shart. Qandaydir bizda shunday sharoit bo'lib qoldiki, biz ro'yxatga o'zgartirish kiritmoqchimiz. Mana bizda toys degan ro'yxat turibdi, shuni o'zgartirmoqchimiz. Unda nima qilamiz? Unda biz avvalo bu toysni listga o'zgartiramiz. Demak, list bu oddiy ro'yxat. List deymizda qavs ichida toys deymiz. Mana endi hozir toysimiz mana type desak, masalan type toys desak, ko'rib turibsiz list deyapti. Demak, mana bu toys endi listga o'zgardi. Xo'p, endi biz nima qilamiz? Ana endi o'zgartirish kiritishimiz mumkin. Masalan toys deymiz, append deymizda ro'yxatga yangi narsa qo'shamiz, yangi o'yinchoq qo'shamizda. Mana endi toysni e'tibor bering, toys deb chiqarsak mana bu yerda oxiriga, qatorning oxiriga Teddy ham qo'shildi. Ana endi buni qaytarib biz tuple, ya'ni o'zgarmas ro'yxatga qaytarishimiz mumkin. Buning uchun yana bir marta toys deymiz, barobar deymizda endi tuple funksiyasidan foydalanamiz. Demak, tuple deymizda toys deymiz. Mana o'zgartirdik. Endi type toys desak, mana endi tuple bo'lib qoldi, ya'ni o'zgarmas ro'yxat bo'lib qoldi. Demak, bugun gaplashmoqchi bo'lganimiz mana shulardan iborat edi. Albatta bizning sahifamizga kiring. Demak, sahifamizda biz qo'shimcha materiallar ham berganmiz. Ko'rishingiz mumkin. Mana bu kodlarni olib, o'zingiz, demak, mana shu dars davomida foydalangan kodlar, ularni bajarib ko'rishingiz mumkin va albatta, demak, darsimizning oxirida amaliy mashqlar berilgan. Bu mashqlarni albatta bajaring va biz yuklagan javoblar bilan solishtirib ko'ring. E'tiboringiz uchun rahmat. Kelajakda ko'rishguncha xayr.